Endi Namanganda yuk tashishda qulaylik, ishonch va tejamkorlik istayapsizmi? Unda aynan Changan yuk avtomobillari siz kutgan imkoniyat. Ushbu zamonaviy yuk avtomashinalari Namangan shahridagi Sardor Avto Invest rasmiy dilerlik markazi orqali xaridorlarga taklif etilmoqda. Changan yangi avlod yuk avtomobillari 1 tonnadan 5 tonnagacha yuk ko'tarish quvvatiga ega bo'lib, yoqilg'i turi metan va benzin. Bu esa uni iqtisodiy va ekologik jihatdan maqbul qiladi. Boshlang'ich to'lovni 50% ini amalga oshiring va qolgan qismini kreditga yoki bo'lib to'lashga foizsiz 12 oydan 24 oygacha xarid qiling. Manzil: Namangan shahri, Orzu mahalla fuqarolar yig'ini, Namangan ko'chasi, 115-uy. Mo'ljal: Fazmon tikuvchilik fabrikasi ro'parasidagi avtomobillarga yoqilg'i quyish shoxobchasi yonida. Murojaat uchun telefonlar: +99 890 kodi bilan 054 09 01, +99 890 kodi bilan 054 09 02.